Boshlang'ich to'lov atiga 12 million so'mga 2020 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mexanika so'raganlar uchun mana shu 205 ming пробег. Motor ходовой da umuman ish yo'q. Краска sini albatta o'zingiz uchun kelib tepasida tekshirib olasiz. Eng ham shunisi yaxshiroq bo'ladi. Metani bor. To'rtta yaxshi ballonlarda 100% o'zingiz nomingizga shu 12 million so'm ichida xarajati bilan nomingizga o'tkazib, 1 yildan tortib 5 yilgacha bo'lgan muddatga avtokredit qilib beraman. Xo'p, 3 million 717 ming so'mdan tushadigan variant. Ertangi kunda siz asosiy tanidan ayirgan holatda oylik to'lovni kamaytirishingiz mumkin. Cobalt so'raganlarga yuborib qo'yinglar, do'stlar. Bizni adres Jizzax shahar Bo'yli markazini oldi, eski Xalq banki, и mana shu ko'rib turgan joy bizni ofis bo'ladi. Kelasiz, tepasida gaplashamiz. Tan narxini ham, oylik to'lovni ham. Boshlang'ich to'lovga xohlang Nexia 1, Nexia 2, Matiz, Tico, Damas, Spark mashinasi bo'lsa ham, mana shu ko'rib turgan Cobalt mexanikani bosh to'loviga olib qolaman. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qiling. Albatta kelganingiz bizga yaxshiroq. Charchamanglar, sog' bo'linglar.